partiya vakili yonida esa bizning o'zbek o'g'loni Nursulton Ro'ziboyev. Shu o'rinda ta'kidlab o'tish lozimki, Nursulton Ro'ziboyev barcha janglarini MMA yo'nalishida o'tkazgan. Bugun esa u Kabir yo'nalishida o'z debyut jangini o'tkazadi. Demak, Murod Babajon Turkiya vakili 1998-yilda tug'ilgan. Bo'yi 1.78 m, 84 kg. Umumiy janglari 12 ta, g'alabalari esa 11 tani tashkil etadi hamda bir marotaba mag'lubiyat alamini totgan sportchi. Xo'sh, bizning vakilimizga qarshi bugun u nima namoyish etadi? Albatta bu savollarga Ahmad aka bugun mana shu sharhlarimiz, janglarimiz davomida javob qidirishimiz mumkin. Albatta o'ylaymanki, Nursulton juda tajribali jangchi, garchi debyut jangini o'tkazayotgan bo'lsa-da, albatta qiziqarli va shiddatli o'tadi. Turkiyalik jangchi albatta Kabir yo'nalishida bir qator natijalarga erishgan, shunday ekan undan ham chiroyli janglarni kutib qolamiz. Demak, mana Nursulton haqida ham ma'lumotlarga ega bo'ldik azizlar. Xullas, hozir har ikki sportchi ringga taklif etiladi. Mana muhtasham, siz bilgan universal sport majmuasi hamda har ikki sportchi haqidagi ma'lumotlar sizga namoyish etildi. Qo'limizdan kelgan da Turkiya yakka kurash haqida ham biroz to'xtalib o'tamiz. Turkiyada ham aslida qo'shnilarida o'z janglarini o'tkazyapti. Jumladan UFC'dagi Khan Sake bir qator natijalarini ko'rsatib, muxlislar qalbidan joy olgan Murat Kazganni aytib o'tishimiz mumkin. Xullas, Turkiyada ham yaxshi avlod yetishib chiqmoqda. Demak, mana shu ring bugun bir qancha sportchilarni albatta g'alaba bilan tabriklayotgan bo'lsa, ayrimlarini esa mag'lubiyat alamini totishga majbur qilmoqda. Ringda esa doimgidek kuchliklar o'z so'zini aytadi. Bu albatta sport, sportda mag'lubiyat va shu bilan birgalikda g'alaba ham hamohang va unga hamrohlik qilishi sir emas. Faqatgina aytib o'tishimiz mumkin, chin ma'noda hayajonini va hissiyotlarini yengi olgan sportchi g'alabani o'ziniki qilib oladi. Demak azizlar, bizni ayni chog'da telekanalimiz orqali va shu bilan birgalikda YouTube kanallarimiz orqali ham tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Demak, mana sportchilar taklif etilyapti. Bilasizmi Ma'rufxo'ja, bu jang kechasining o'ziga xosligi mavjud, ya'ni Rossiya ringlarida super yulduz darajasiga ko'tarila olgan Sher Mamazulunov bugun ilk bora o'z vatanimizda jang o'tkazadi. Shuningdek, mana Nursulton Ro'ziboyev debyut jangini o'tkazadi Kabir yo'nalishida. Qolaversa, Bobur Tagiyev eng ko'zga ko'ringan sportchilarimiz bu yo'nalishda. U ham jiddiy raqibga qarshi to'qnash keladi. Ulardan albatta chiroyli jang va g'alabalarni kutib qolamiz. Mana Murod Babajon hozir namoyon bo'lmoqda. Qadrli muxlislar, Zo'r TV telekanalining ashaddiy jonkuyar muxlislari. Demak, murosasiz janglarni guvohi bo'lishimiz aniq. Har holda jang tizginini esa o'z yo'siniga yurg'iza olgan sportchi bugun g'alaba bilan siylanadi, biz esa davom etmoqdamiz. Shu o'rinda Murod Babajonni jangdan avvalgi fikrlari bilan qiziqqanimizda, u shunchaki bu yerga tashrif buyurmaganini, raqibini qay darajada kuchli ekanligini bilishini, lekin unga munosib qarshilik ko'rsata olishini ma'lum qilgan edi. To'g'ri aytasiz. Demak, mana Murod Babajon o'z joyini egalladi. Endi esa hamyurtimiz ringga taklif etilmoqda.
qarshi olamiz azizlar. MMA olamida o'z so'zini aytib kelayotgan atlet Nursulton Ro'ziboya. Turkiyalik jangchini bir chegida asli o'zbekistonlik bo'lgan o'z vaqtida Muay Thai'da ajoyib natijalar qayd etgan Qobiljon To'laboyev ham turgandi. Albatta u menejerlik bilan shug'ullanmoqda. Qaysidir ma'noda turkiyalik jangchilarni O'zbekistonga tashrif buyurishiga aynan shu inson sababchilardan biri bo'lgandi. Siz yaxshi bilgan, siz tanigan va siz uchun ajoyib janglarni birini-ketin namoyon etayotgan vakilimiz Andijon o'g'loni chapani sportchi Nursultonning murabbiyi Bekzod Jiyanov albatta u bilan doim har qanday janglarida hamrohlik qiladi. Shuningdek Nursultonni menejeri hamda yana bir murabbiyi Nodir Qodirov hisoblanadi. Mana azizlar bizni Zo'r TV telekanalining YouTube kanalida ham tomosha qiling va shu bilan birgalikda like bosing. Boisi bugun yigitlarimizni, vakillarimizni qay darajada qo'llab-quvvatlashimizni aynan mana shu like bosish orqali namoyish etish imkoni bor. Shunday ekan, faollikni qo'ldan boy bermang. Demak, Nursulton Ro'ziboyev tanishtirib o'tilyapti. Ushbu jangni xalqaro toifadagi hakam Nurali Bahriddinov boshqarib boradi. Nurali ham o'z vaqtida ajoyib jangchi bo'lgan, kickboxing, qo'l jangi, MMA yo'nalishlarida bir qator muvaffaqiyatlarga erishgandi. Albatta barcha uchun Nursultonning kabr yo'nalishdagi debyuti qiziq. Har holda MMA olamiga qiziqqan muxlislar uni yaxshi bilishadi, lekin bugun mana shu turda debyutant ekanligi menimcha siz aytganingizdek qiziqarli bo'lishi aniq. Hozir mana turkiyalik sportchining Nursulton asosan parter jangchisi hisoblanadi. Bir muvaffaqiyatlarga asosan o'sha parterdagi muvaffaqiyatli harakatlari evaziga erishgan. Shunday bo'lsa-da, qo'l va oyoq zarbalari ham juda kuchli hisoblanadi. Demak, azizlar, eslatib o'tamiz, 80 kilogram vazn toifasidagi sportchilar jangi va bo'y borasida Nursulton anchagina ustun. Dastlabki daqiqalarda biroz bir-birini o'rganishga harakat qilmoqda.
Qarib 30 soniya o'tdi, lekin u yo'q, albatta o'sha qolda MMA'ga o'rdi yuborganda ogohlantirish berilardi. Albatta debyut bo'lgani uchun buni tushunish mumkin. Yotgan raqibni tepib bo'lmaydi bu yo'nalishda. Mana low kick zarbasi muvozanatdan chiqara oldi. Hayratlanarli zarba bo'lishi mumkin edi. Mana ajoyib aylanma zarba. Jeb zarbasi. Nursulton ijrosida. Qo'l va oyoqlar Nursultonda uzun, shuning uchun menimcha raqib imkonsiz qolishi aniq. Mana bir og'riqli low zarba. Mana zarbalar almashdi. Umuman olganda har qanday raqibni nima deydi? Nazar pisand qilmaslik o'zi aslida sportchi uchun noto'g'ri ish. Shunday ekan Nursulton bilan suhbatlashganimizda jangga qadar u albatta har qanday raqibni hurmat qilishini va uni kuchsiz deb ayta olmasligini aytgandi. Low kick zarbasi. Yaxshi harakat qilmoqda Nursulton, ringni his qilmoqda, raqibni masofada ushlab turibdi. Aqlli raund namoyish etishyapti deb aytish mumkin. Hech qanday pala partishlik sezilmayapti. Tanaga yo'llangan zarba. Ajoyib zarba edi u. Yaxshi bilasizmi, shu klinchda bir marotaba tizza zarba berish mumkin bu yo'nalishda. To'g'ridan yo'llangan zarba ana o'tkaza oldi Nursulton. Demak, raund tugashiga soniyalar qoldi, hurmatli do'stlar. Raund o'z nihoyasiga yetdi. Haqiqatdan toza jang deya aytish mumkin, boisi o'sha hakam kamdan kam aralashdi. Klich holatlari ham u qadar bo'lmadi, qayd etilmadi. Umuman olganda har ikki sportchi aqliga tayangan holda texnik imkoniyatlarini sekin-astalik bilan namoyish etishga bel bog'lashdi. Umumiy olib qaraganda Nursulton bu raundni o'z foydasiga hal qila oldi deb ayta olamiz. Mana Nursulton o'sha MMA uslubiga berilib ketgan holatda namoyish etildi. O'sha low kick zarbasi haqida ham aytib o'tish lozim. Yo'llangan har qanday zarba raqibni muvozanatdan chiqara olsa ochko yoziladi. Agar himoyaga tegib muvozanatni yo'qotmasa raqib, bu ochko berilmaydi bunday zarbalarga. Mana bu yerda takroriy lavhada ko'rdingiz, ikki marta tizza zarba yo'llandi, lekin birinchisida ushlab zarba bergan va qo'lini qo'yarib turib qaytadan ushlab zarba berganligi uchun ogohlantirilmadi Nursulton. Mana ikkinchi raund boshlandi. Demak, eslatib o'tamiz azizlar, 80 kilogram vazn toifasida demak Turkiya vakili Murat Babajon middle kick zarbasini o'tkaza oldi Nursulton. Vakilimiz Nursulton Ro'ziboyev. Wow! Anchagina og'riqli zarba. Ajoyib zarba yo'lladi Nursulton. Garchi bunday zarbalar kuchli yo'llanmasa-da asta-sekin raqibni izdan chiqaradi. Vo, yana bir ajoyib zarba. Lekin himoyaga tegan bo'lsa-da anchagina kuchli zarba edi.
Nursulton tanaga zarba yo'llashga ham harakat qilmoqda. Albatta jigarga yo'llangan zarba juda og'riqli bo'ladi va raqibni faolligiga ta'sir qiladi. Shu bilan birgalikda qo'lni tushirib himoyani yo'qotishiga ham undaydigan zarba hisoblanadi. Albatta. Murod Mamajon ham o'zini vaqtini kutib, voy, juda kuchli zarba yo'llarda Nursulton. Demak, ikkinchi raundning ikkinchi daqiqasi poyoniga yetyapti. Low kick zarbalari ketma-ket. Voy, ajoyib high kick, ajoyib high kick. Muvozanatdan chiqdi. Mana kutilgan zarba. Hakam hisobni ochdi. Demak, sportchi jangni davom ettirishi mumkinligini bildirdi. Biz hozir tanaffus paytida agar imkoni bo'lsa albatta ushbu zarbani ko'ramiz, zavqlanamiz. Ko'rdingizmi, Nursulton jang qilishni xohlayapti. Agar mana kuchli zarbalar yuqorida fikrimni tugallatib qo'ysam, Nursulton raqibni nokdaunga uchratgandan keyin bosim uyushtirmadi. Aksincha, raqibini tiklanib olishiga qaysidir ma'noda yordam berdi deb ayta olamiz. U kurashga chanqoq, jangga chanqoq, raqibini hurmat qilib, ajoyib tarzda jang olib bormoqda. Demak, ikkinchi raund tugashiga sanoqli daqiqalar qoldi. Hurmatli teletomoshabinlar, eslatib o'tamiz, bizni YouTube kanalida ham tomosha qilishingiz mumkin. Shunday ekan, o'zingizni layklaringizni taqdim etasiz sportchilarimiz uchun. Albatta, biz davom etamiz. Ikkinchi raund nihoyasiga yetdi. Burchagida o'zbekistonlik sobiq jangchi Sanjar Isanov ham turibdi va unga ko'rsatmalar beryapti o'ziga xos. Sanjar Isanov o'z vaqtida Turkiyada murabbiy sifatida faoliyat yuritgan hamda o'z janglarini o'tkazgan. Ma'lumki, u juda og'ir jarohatlarni yenga oldi va yana o'z faoliyatini boshladi. Mana o'sha zarbalar. Mana hurmat. Hurmat albatta. Zo'r TV telekanalining YouTube kanalida ham tomosha qilishingiz mumkin. Shunday ekan, hoziroq YouTube kanalida ham tomosha qilasiz. Demak, jang davom etmoqda. Mana hozir bizga O'zbekiston Aralash jang san'atlari assotsiatsiyasi vitse-prezidenti Murod Xonto'rayev janoblarini namoyish etishdi. Ko'rib turganingizdek, u albatta nima deydi, vakillarimiz uchun chin ma'noda jon kuydirmoqda. Va biz ringga qaytamiz bevosita. Mazkur raundda ham Nursulton bir qator aniq zarbalar yo'llay oldi. Mana turkiyalik jangchi ham va nihoyat o'z zarbasini yetkaza oldi. Mana high kick, chiroyli lekin zarba. Ahmad aka, bilasizmi, bir narsani alohida aytish kerak. Turkiyalik sportchi anchagina bardoshli ekanligini namoyish etyapti, chunki yuqoridagi texnik holatdan keyin menimcha ancha muncha sportchi o'ziga kelish bera olmasdi. Biladi u kimga qarshi jang qilayotganini. Shunday ekan, munosib ruhiy jihatdan ham hozirlik ko'ra olgan. Lekin shu o'rinda Nursulton ham qaysidir ma'noda raqibini
ajoyib jang namoyish etishiga qo'yib berdi, chunki bosim o'tkazmadi siz aytganingizdek. Baribir Nursulton Ro'ziboyevni bunday janglarda ko'rish qiziqarli. Mana ajoyib zarba. Azizlar, bizni YouTube kanalida ham tomosha qiling. Hoziroq kirib Zo'r TV telekanalining YouTube kanalida, rasmiy kanalida tomosha qilib, sportchilarimiz uchun like bosishni unutmang. Albatta, siz bosayotgan, siz taqdim etayotgan like'lar sonidan biz vakillarimizni qay darajada qo'llab-quvvatlayotgan ekanligingizni bilib olishimiz mumkin. Mana turkiyalik sportchi tomonidan besamar ketgan bir qator zarbalar. So'nggi daqiqa. Hal qiluvchi raund. Chiroyli zarba, aylama zarba mana qo'l bilan. Umuman olganda Nursulton jangni nazorat qilyapti, o'z uslubiga yurgiza olyapti raqibni. Va shuning evaziga aniqlik borasida ham ustunlik qilyapti. Albatta tushunarli holat. Va nihoyat jang tugadi. Barcha anglab turibdiki, bu jang g'olibi shubhasiz Nursulton Ro'ziboyev. Uni debyut jangidagi g'alabasi bilan tabriklaymiz. Demak, hozir referilar xulosasini kutib o'tirmasligimiz aniq, chunki bu yerda kim ustunlik qilgani yaqqol ma'lum. Oydek Ravshan albatta. Mana Nursulton hamda uning raqibi Murad Babajon ishtirokidagi 3-chi raundning takroriy lavhalari. Mana ringga Nursulton Ro'ziboyev nukasi Mashrobjon Ro'ziboyev ham tushib keldi. Ma'lumki, Mashrobjon ham MMA yo'nalishida o'z janglarini o'tkazadi. Albatta, u ham kelajakda akasi kabi yaxshi natijalar qayd eta oladi. Buning uchun unda salohiyat va mahorat yetarli. Albatta, biz tushungan holat va biz yuqorida e'tirof etgan holat. Jangni qay darajada g'alaba bilan qarshi olishi va uni nishonlash holatlari. Demak, Nursultonning hayajonlari bilan o'rtoqlashamiz.